Bismillahirrahmanirrahim. Tarovih istirohat ma'nosidagi tarviha so'zining ko'pligidir. 4 rakat o'qib, ortidan dam olingani uchun bu namoz shunday nomlangan. Ramazon oyi fazilatlarga boydir. Uning fazilatlaridan biri oy davomida xufton namozidan keyin tarovih namozi o'qishdir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tarovih namozi haqida shunday deganlar. Ya'ni Alloh taolo Ramazon ro'zasini farz qildi va men uning qiyomini sizlar uchun sunnat qildim. Kimki iymon va ishonch bilan savob umidida roza tutsa va kechalari qoyim tursa, onadan tug'ilgan kunidagidek gunohlardan pok bo'ladi. Imom Nasoiy rivoyatlari. Ramazonning kechalarida qoyim bo'lish deganda tarovih namozini ado etish tushuniladi. Demak, ixlos bilan savob umidida Ramazon ro'zasini tutib tarovih namozlarini o'qisak, Ramazon oyi tugashi bilan onadan tug'ilgan boladek gunohlardan forig' bo'lamiz inshaalloh. Tarovih namozini o'qish erkaklarga ham, ayollarga ham ta'kidlangan sunnatdir. Tarovihni yolg'iz o'qish mumkin, lekin jamoat bo'lib o'qilsa, jamoatga va'da qilingan ajru savobga erishiladi. Ikki kishi ham jamoat hisoblanadi. Qancha jamoat ko'p bo'lsa, shuncha savobi ham ko'p bo'ladi. Tarovih namoziga azon va takbir aytilmaydi. Tarovihning rakatlari. Tarovih 20 rakatdir. Har 2 rakatdan so'ng salom beriladi. 4 rakatdan o'qish ham joiz. Har 4 rakat o'qilgandan so'ng 4 rakat namoz o'qiladigan muddatcha dam olish mustahab. Ushbu istirohat paytida tasbih, tahlil aytish afzal. Bizning yurtimizda quyidagicha tasbihni 3 marta aytish odat bo'lgan. Subhanazil mulki wal malakut. Subhanazil izzati wal azamati wal qudrati wal kibriyai wal jabarut. سُبْحَانَ الْمَلِكِ الْحَيِّ الَّذِي لَا يَنَامُ وَلَا يَمُوتُ سُبْحُونَ قُدُّوسٌ رَبُّنَا وَرَبُّ الْمَلَائِكَةِ وَالرُّوحِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ نَسْتَغْفِرُ اللَّهَ نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Ushbu tasbihni bir kishi o'qiydi, qolganlar quloq soladi. Tasbihni yod olgunga qadar kitobdan o'qisa ham bo'ladi. Yuqoridagi tasbihning o'rniga kishi o'zi bilgan duolarni o'qishi yoki jim turishi ham mumkin. Tarovihning vaqti xufton va uning sunnatidan keyin boshlanib, tong otgungachadir. Tarovihni vitrdan oldin o'qish afzal. Vitrdan keyin o'qisa ham joiz. Yolg'iz namoz o'qiguvchi kishi Ramazonda ham vitrni yolg'iz o'qishi mumkin. Tarovihning niyati. 2 rakat tarovih namozini o'qishni niyat qildim. Yuzimni qiblaga qaratdim. Xolisan lillahi ta'ala. Allohu akbar. Agar imomga iqtido qiladigan bo'lsa, niyatga ushbu imomga iqtido qildim degan jumlani qo'shadi. Tarovihda qiroat. Ramazon oyida tarovih namozi o'qish davomida Qur'oni Karimni bir marta xatm qilish sunnat. Qur'oni Karimni to'la yod olmagan kishi har rakatda Fotiha surasidan so'ng o'zi yaxshi bilgan surani o'qishi mumkin. Hatto Fotiha surasidan boshqa faqat bitta surani bilgan kishi tarovihning har rakatida shu surani zam sura qilishi mumkin. Tarovih namozini jamoat bo'lib o'qilsa, imom ovoz chiqarib qiroat qiladi. Unga iqtido qilganlar qiroat qilmasdan tinglab turadi. Tarovihni yolg'iz o'quvchi erkak kishilar esa ixtiyorli, xohlasa ovoz chiqarib, xohlasa ovozsiz qiroat qiladi. Vitr namozini faqat Ramazon oyida jamoat bo'lib o'qiladi. Bunda imom vitrning har 3 rakatida jahriy qiroat qiladi. Qunut duosini imom ham, muqtadiylar ham ichlarida o'qiydilar. Al-Fatawal Hindiya va Fathul Bobil Inoya kitoblari. Allohu a'lam.
سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح.